juda katta manga imkoniyat bergan bu Valeriy Nepomnishchiy bo'lan. Bu o'zbek futbolida eng katta yutuq deb bilaman. Agar siz mani kuchsiz deb bilayotgan bo'lsangiz, dedim, zashtidan joy qilib berishi shart emas dedim. Man zaminada ham o'tiraveraman. Bu tep gol bo'ladi degan narsa keldi. Trenovkada ham hech kim tepmaydi. O'yinda ham shunaqa temirletish butsi kiymaganman-da. Man o'sha Anjida vaqtida Roberto Carlos bilan urushganman. Poylada tortishganim Samuel Eto'o bilan bo'lgan. Bir-birimiz so'kishganmiz, man bu Anjidan ketaman deganman. Chunki g'ajib tashlaydi. Aytadi-ku haligi bo'rilarni orasiga bo'ri bo'lib kirish kerak-da. Agar bo'rilarni orasiga hali quyon bo'lib kirsangiz g'ajib qo'yadi. Qanaqacha siz u Barselonda o'ynash kerak-da, man misol uchun O'zbekistonda o'ynashim kerak. Sizni nima uchun o'sha stadion qurilishi uchun sotishganmi? Shu gap rostmi? Bitta man transferimdan Paxtakor qancha pul ishlab oldi? Futboldan umuman ketaman.